Assalomu alaykum, Qibray chorva ishqibozlari. Yana bizada bitta gibrid xulajinimiz. Bitta go'zal narsa, uzun. Sigir qilishga ham вообще chiroyli narsa. O'zimizni eski mana shu ola qora порода lardan bo'lgan gibrid xulajinimiz. Mana bo'y bastlari 25 atrofida, o'ta go'zal narsa. Orqa korobkalari, hamma joylari kelishgan. Qochma tayyor qochishga. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan. Telefon nomerlarimiz 97 817 91 86. Xizmatimizni shunchalik qo'llab-quvvatlayotganinglarga kattaga rahmat. Tilaklarni ayamanglar. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Mana xonadonimiz o'ta go'zal narsa. Hammanglarga kattakon rahmat.